Nimaga Allohniki bo'lyapti, meniki bo'lmayapti? Nimaga unga berdi, menga bermadi dema. Ayb o'zingda. Alloh taolo aytayapti: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Duo qilinglar, ijobat qilaman deyapti. Endi duo qilsang ijobat qilmayapti. Allohning va'dasi haq. Alloh ahdida turadigan zot. Alloh taolo bermayaptimi? U bera olmayotganligi uchun, ojizligi uchun bermayapti emas. Sen buni olishlikka loyiq emasliging uchun bermayapti. Birodarlar, nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga Alloh meni qo'llamayapti? Nimaga tashab qo'ydi? Bunaqa deyishlikka haqqimiz yo'q bizning. Agar mana shu muammolarning yechimini to'g'ri topmasangiz, katta mushkulatdasiz birodar. Chunki biz Xoliqul Kavn bilan muomala qilyapmiz. Agar o'zingizga o'xshagan bir ojiz banda bilan muomala qilib bir narsani so'rasangiz, birodar,